Do'stlar, bugun yana shakar sepsangizlar orasiga kirib ketmaydigan sifatli gilamimizni скидка ga qo'yganmiz. 120 ming so'mdan sotilgan gilamni kelib turib, 3 kun mobaynida 90 ming so'mdan xarid qilsangizlar bo'ladi, cheklanmagan miqdorda. Bu gilamimiz Urgaz gilam zavodini Kenzo kolleksiyasiga mansub gilamlardan. E'tibor bersangizlar, yana klassik dizaynda to'qilgan, молочный hamda бежевый цвет lar kombinatsiya qilinib, chiroyli ko'rinishga ekkalingan. Markazida центровка gullar ham bor. Saçaklar ham uzun uzun турецкий saçaklara o'xshaydi. Mana hozir ikki xil рисунка sini обзор qilamiz. Qaysini xohlasangizlar, kommentariya qismida 1 yo 2 raqamni qo'yib ketasizlar. Bu aynan ushbu kolleksiyamizni ikkinchi xil рисунка si, ko'rishlaringiz mumkin. Ikkinchisi birinchisidan ham xo'shroq. Yaqinda joyini remont etib qo'yganlar, endi gilam yoyaman deb turganlar bo'lsa, tanishlaringiz bo'lsa, tashlab qo'yasizlar. Sababi kvadratida 30 ming so'm plyusda bo'ladilar. Faqatgina 3 kun mobaynida, yodlaringizda qo'yinglar shuni. Gilamimizni sifatini umuman gap yo'q. Bu dizayndagisi oppoq bo'lgan, яркий цвет da uyini high-tech stilda remont etganlar uyini ham klassika bo'lsa ham birebir tushib ketaveradi. Agar xaridorlarim bor, ularni ishi bo'ladi. Ikki xil kolleksiya bo'lsa, gullari har xil bo'lib qoladi-ku desangizlar, aynan ushbu kolleksiyamizni дорожка lar ham bor. Размер da umuman muammo yo'q. Cheklanmagan miqdorda оптом ham, дана ham xarid qilsangizlar bo'ladi. Eslatib o'tamiz, plyus Urganch shahri bo'ylab доставка si bilan qolgan hududlar ham kelishilgan tarzda доставка qilib beramiz. Hammangizni Urgaz hamda Asiya Karpet gilamlar do'konlarida kutib qolamiz, kelaverasizlar.